Просто unaqa odam yo'qki dunyoda, что baxtli mani aldadi, aytgan va'dasini qilmadi, boshqa degan. Man har doim to'g'ri yashaganman, chapga, o'ngga, тем более orqaga yurgan bola emasman. Man so'z berdimmi, so'zim ustidan chiqaman. O'g'riga aldab bo'lmaydi birovni. Aferistlik qilib, mashinalik qilib, uxlatib, unaqa narsa manga to'g'ri kelmaydi. Bu mani hayotimda. Boshqasi qilishi mumkin, позволять qilishi mumkin, lekin manga unaqa narsa to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun mani o'zimga yarasha obro'yim bor, so'zim bor. Gapiraman desa, gap ko'p. Просто man aytib, begunoh bolalar bor, adashib tushib qolgan bolalar bor, o'shalar uchun iltimos qilmoqchi edim, yengillik qilib bersangiz shu bolalarga. Zafarov. Menga ko'cha hidi yoqadi, o'sha yerdan chiqqanman. Havosidan to'yib nafas olaman, sog'lig'im uchun foydali. Bilib qo'y. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi, demir kapı.